Azamat, bu uyga ish yomon ko'p, jo'ra. Заказ katta olayotgandasan. Qachon bitiramiz bu uyni? Qara, bizaga maydaroq заказ chalar ol, qilaylik, ketaylik dedim. Ahvolni qara, ey, ko'pligini. Ey. Bu ishlar boku, mana boku moralni ezyapti-da. Yomon ko'p ish. Charchab ketdim, bilasanmi? Biza bir dacha pachaga bir 2-3 kun dam olib kelmasam bo'lmaydi-da. Usta, bu o'zi 4 kun dam olib, bugundan chiqdik ishga. Uyni shunaqa shunaqa deb, uyni egasi bitta pul berdi deb, ertalab mani chaqirib bor. Ya'ni pul berdi deganim mani sotib oldi degani emas-ku. Ye. Manga mana bunaqa qilib imo ishora qilma. Ziqnani ziqna deydi, garangni garang deydi. Toza ahmoq qildik, обед ga bergan ovqatini ko't deymi o'zi? Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? To'g'risini ayting, shu men bilan ishlashga shogird arziydimi, yo'qmi? Ustozga o'xshaydi bari shogird. O'xshaydi, ha? Arqaga tortyapti bu ishni. Man ishlaylik, mana bu, mana mana shu voq qilaylik deyapman mana. Shu voq qilaylik, bo'laylik, ketaylik, pulni olay desa. Uxlaydimi? Ey, bilmayman. Shu bitta gapni gapiraman, sizdagi odam ko'rmadim man. Juda ham zo'r odam ekansiz. Bizlarga yaxshilik qildingiz, har joyga, обед larni joy vaqtiga, gap yo'q. Man sizni juda ham otamdan keyin sizni hurmat qilaman. Gap yo'q. Sizdaqa odamni ko'rmaganman. O'sha bir sovet davriga sizdaqa odam ko'rganman, bir sizni ko'rdim. Bu uyni ham sovet davriga boshladinglar, usta bu. Qarang, hazillashish hazillashishga Gap ham yo'q. ey, gap yo'q, ey. Anekdotni ham boplaysiz. Обед tayyormi? Ужин, ужин tayyormi, ужин? Ha, tayyor, usta bu. Shu ужин ni qilaylik, ketaylik biza. Yo'l kech bo'ldi-da, hozir barvaqt ketsak, ertalab barvaqt kelamiz, hammasini qilib tashlaymiz birdaniga. Ish ham o'nadi-da barvaqt. Hozir yelka qotdi, ketma.